أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنحرهما وقل لهما قولا كريما واغفر لهما جناح الذل من الرحمة وقل ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا صدق الله العظيم الله bizge merhamet qilib shunday deyapti Robbingiz uni o'zigagina ibodat qilishingizni buyuridi hamda uni o'zigagina ibodat qilganingizdan keyin ota-onaga yaxshilik qilishni amr etadi ey inson agar ulardan biri ya'ni ota-onadan biri yoki har ikkisi huzuringda keksalik yoshiga yetishsa ularga uf dema ularni jerkima ularga doimo yoqimli so'z ayt ularga mehribonlik bilan xorlik qanotingni past tut va ular uchun duo qilib ushbu duoni ayt ey Robbim meni go'daklik chog'imda tarbiyalaganlaridek sen ham ularga rahm qil deb duo qil ushbu oyati karimani buyruqlariga bir e'tiboringizni qarating azizim Alloh bizlarga o'zigagina ibodat qilishlikka buyurgan buyuk bir ibodatdan keyin ota-onaga yaxshilik qilishlikni buyuryapti oldimizga kelyapti odamlar domla marosim qilyatuvdim tinchlikmi ha bir kampirga xotira qilib qo'yatuvdik qaysi kampir ha o'tgan buvimiz onamiz yoki birorta bir kishini tanishtirib bu kishi oqsoqol sizni bir ko'rgani kelibdi yoki oqsoqolda bitta shikoyati bor ekan kim u oqsoqol deb surishtirsak otasi bo'lib chiqsa nima otajon degani uyalasizmi eslab ko'ringya yoshligingizni o'rtog'ingiz sizni ismingizni xato aytgani uchun otangiz tanbeh bergan edi o'rtog'ingizga onangiz mani o'g'limni ismini orqasida jon qo'shimchasi bor palonchi jon deb chaqiring deb tanbeh bergan edi ya ismini buzib qo'yganini ham qabul qilolmagan edi siz esa endi bir og'iz onajon otajon dadajonim deyishdan or qilsak Alloh o'zi kechirsin Abu Hurayra radhiyallohu anhu bilasizlar eng ulug' sahobalardan birinchi bo'lib dunyoda eng ko'p hadis rivoyat qilgan birinchi o'rinda turadigan sahoba Abu Hurayra bo'ladilar ammo Abu Hurayra islomni qabul qilib jon fidolik qilib turgan mahalda onasi muslima emas edi nima qildi kechdimi payg'ambarimiz alayhissalomni oldilariga borib yig'lab so'radilar ya rasululloh duo qiling onam ham muslima bo'lsinlar onam g'aflatda qolib ketmasinlar meni dunyoyimga sababchi bo'lgan odam onam do'zaxga hukm bo'lib qolmasin siz duo qilib bersangiz onamga Alloh hidoyat beradi-ku deb so'raganlaridan keyin qayta qayta payg'ambarimiz alayhissalom duo qildilar Abu Hurayra o'z onasini la ilaha illalloh Muhammad rasululloh deganini eshitdi shu qadar onasini sevar ediki har kuni uydan chiqib ketayotganda assalomu alaykum ey meni volidam men chiqib ketayotgandim sizda biror bir yumush yo'qmi deyardi qaytib kelganda assalomu alaykum volidam men keldim menga birorta yumushingiz yo'qmi deb so'rar edi Abu Hurayra kabi onasini hurmat qiladiganni ko'rmadik degan sahobalar bir kuni ko'chada Abu Hurayra radhiyallohu anhu ketyapsa bir oqsoqol bilan bir yigit ketyapti ekan yigit oldinda orqada oqsoqol Abu Hurayra radhiyallohu anhu yigitdan bu kishi kim deb so'rasalar otam debdi shundaymi bo'lmasa otangni oldida yurma debdi otangni orqasidan yur debdi otani oldida yurib bo'lmaydi kibr bo'ladi orqada yur maganam oldida yurishing mumkin agar otangni yo'lini tozalash maqsadida yursang tosh yoki shaxshabbalarni olay otam biror chuqurga tushmasin deb xof bo'lsa yurgin bo'lmasa orqada yur dedi Abu Hurayra radhiyallohu anhu bu gapni bekorga aytmaydi modomiki payg'ambarimiz alayhissalomdan eshitmasa aytmagan bo'lardilar